Akalar, so'z isboti bilan yeb ichishini ko'rib olay. Qanaqa yeb ichadi bu qo'zilar degan akalarimiz uchun hop, ko'rsatib ham qo'yamiz. Yeyishlaridan hech qanaqa muammosi umuman yo'q. Ko'ryapsizlar. Yetkazasalaring bo'ldi, muammosi umuman yo'q, xudo xohlasa. Assalomu alaykum, hoji akalar. Hoji akalar, videoni boshidan bittadan like mixlab qo'yinglar. Yurakdan mixlab qo'ying, hoji aka. Bugun o'zgacha video bo'ladi. Narxlarni sindirib, sensatsiya qilib qo'yib beraman. Narx sindiramiz Zafar aka bugungi videoda ham. Qattiqlari keldi, Вообще Sardor. Qattiqlari keldi. O'tgan safargidan ham boshqachalari keldi. Bo'lmasam qo'ylarni ko'rsatamiz. Ko'rsatamiz, boshladik. Zafar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Zubayrus kanalining ashaddiy qadrli obunachilari, hammalaringni kunlaring xayrli, barakotli bo'lsin deyapmiz. Sardorbekni qo'rasidan toza, simjun, arasham yarichkalarini съёмка qilishda davom etamiz. Xato kamchiliklar bo'lsa, ko'z yumib ketaverasizlar. Chunki haligi nima deydi, biz bu professional emasmiz buni. Xo'p, laykni boshidan bittadan bosib, obuna bo'lish esdan chiqmasin, chunki Sardorbek maqtanyaptilar. Narxlarni sindirib yuboraman, Zafar aka kelib deb aytyaptilar. Xudo xohlasa, narxidan hech qanaqa muammosi yo'q. Xo'p, agardan laykni, xo'p, mabodo narxi yoqmaydigan bo'lsa, laykni qaytib ham olaverasizlar. Muammosi yo'q ekan deb Sardorbek maqtanyaptilar, Zafar Sardorbek. aka like qaytib olishaveradi narxi yoqmasa agar. Oxirida. Oxirida qaytib olishaveradi. Men narx qo'yaman bugun, qaytib olishaveradi. Narx haqiqiy yengil bo'ladi, xudo xohlasa. Gap yo'q. Birinchi Nech bosh mayda? 9 dona. 9 dona qo'chqor sog'liq qanaqa bular? Yarichka urg'ochilar. Urg'ochilar ekan. 9 dona yarichkasida, urg'ochisida. Ko'kda o'ygan bor ekan. Bir Quloq, dona dollar rangi. quloqni qaranglar, jonivorni quloqni. Hammasi. Yarim bonuslik. Mana qo'zilar qarang, mana quloqlar qarang. Mana qo'zilar qarang. Aha. Oq yuz, quloq tashlab turgan uzun-uzun qo'ylar. Birorta solpi dumbasi ham yo'q qo'yni ichida. Mana. Solpi dumbasi bo'lsa ham qaytib olib, Mana qaytib qo'zini qarang, beraverasiz. Garbonos qarang qo'zida. Mana garbonos. Hammasida garbonos bor. Mana uni qarang, mana uni qarang. Qo'zini qarang. Gap Mana uni yo'q. qarang. Tonlarga bir alohida bitta tema, tonni o'zi, Zafar aka. Gap yo'q. Haqiqiy o'z tulaydiganlar bor-ku. Aha. O'sha sortdan bor. Mana akalar, qo'z olaman degan akalarimiz telefon qilaverasizlar. Shoshilib telefon qilinglar, chunki o'tgan safarga o'xshab ulgurmadim. Haligi deb demanglar. Mana. Zafar aka, buni topib kelish jicha muammo bo'lyapti-da. Noyob narsa-da bu narsalar. Katta qo'ylar muammo bo'lmayapti. Maydasini Ha, tutmayapti. qarab turingda, bu narsa soatiga o'zgaradigan narsa-da. Shunga jicha yetishmovchilik bo'lyapti. Xudo xohlasa buni ham to'ldiramiz, lekin bu qo'y videoni ko'rishsa, bu qo'ylarni ko'rishsa bor-u, qo'y olaman degan odam bo'lsa, shoshilib telefon qilishsa. Mana akalar, qo'y olaman degan Bu akalarimiz. sezon ham hech qancha qolmadi o'zi aslida. Mana ulgurib olib qolinglar. Tez, Chunki tez olib qo'zi sezoni qo'yinglar. tugab qolsa, u to'xli bo'ladi. To'xlisi 6 millionning pastida chiqqani yo'q, dangali. 6 million bo'lyapti. Eng arzon O'shada. to'xli 6 million bo'lyapti. U ham haligi o'smay qolgan, haligi urinib qolganlari bor, o'shalar bo'lyapti 6 million. Yaxshisi 7 million, 6,5 million bo'lyapti. Mana yerim bor deb turib tarbiyalab olaman degan akalarimiz uchun laykni vijdondan bosib qo'yinglar. Xudo xohlasa, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Narxini sindirib beradilar. Haqiqatdan narxi yengil bo'ladi, Zafar aka buni. Hech qachon biz misol mendayda oz-oz qo'yib men haftasiga 100 ta sotay. To'g'ri. Misol ko'pgina qo'yib 10 ta qo'yib sotgandan Lekin oz-oz haftasiga qo'yib 100 tadan ko'p Yo'q, sotyapsiz. Xudoga shukur. Lekin. Rahmat, o'zimizga yarasha klientlar bor ekan, Alloh rozi bo'lsin hammasidan. Haftasiga 200 ta, 100 ta nari berida ketyapti. Xudoga shukur. 500 taga davram sotdik. Eng qiziq yeri narxi buni. Narxi Narxi nechi pul вообще berasiz? arzon. Nech pul qilib berasiz? Nech puldan da o'ylayapsiz o'zingiz hozir miyada? Endi bilmayman lekin. To'g'ri, Sardorbek, siz haqiqatdan men o'ylaganimdan 100 ming, 200 ming, 300 minggacha arzon berib qo'yyapsiz. Dangalida. Yana o'taman. O'taveraman men. Bo'ldi desangiz ham o'tib beraman men. Nech puldan berasiz? 4 million 300 ming so'mdan ketaveradi bir joyga. 4 million 300 ming Ha, so'm. 4,5 million emas. 4 million Akalar, 300 ming so'mdan 4 ketaveradi. million 300 ming. Kommentariylar o'qiyapsizmi? Alloh rozi bo'lsin. Like Chiroyli ko'ryapsizmi? fikrlarni yozishyapti, layklarni bosishyapti. Laykni nechta? Mingta bir boshqalar haligi nima просмотр mingta bo'lganda siz laykingiz mingta bo'lyapti. Axir ham inobatxon, Sardorbek. Ana shu uchun eshitib turing. 300 ming o'tib beraman. 300 ming so'm. 300 ming so'm o'tib beraman. 4 million so'mdan qayda bor mana bunaqa qo'z sog'liqlar? Akalar, 4 million so'mdan nima deyapti? Yosh oyligini aytaymi? Aha. Yosh oyligini, ha? Aha. 4 oylik qo'zlar qayda bor? Mana 4 oylik qo'zilar 4 million so'mdan Sardorbekda. Sardorbek, haqiqatdan 4 milliondan o'ta chiroyli narx, lekin bizni obunachilarimiz hali nima deydi, kimdirlar qurilishda ishlab, kimdirlar juda qiynalib pul topyapti akalarimiz ham borda, shuning uchun uni ham inobatga oling. Ular telefon qilishsa, o'tib beraman. Musofirdagilarga, eshitib turing. Qo'yilgan narxdan yana o'tib beraman. Yana o'tib Ha, beradi. Musofirda videoni ko'rib, layk bosib, havas qildi. Men ham ishlayapman, shu qo'ylarni olmoqchiman deyishadi-yu. Qo'yilgan narxdan hamma qaysi videoda chiqsam ham, qaysi qo'yni qo'ysam ham yana o'tib beraman. Akalar, ammo musofirdagilar olyapti, asosan qo'yamiz, sezyapsizmi? O'shalarga hammasi o'tib Bo'pti, beryapman. O'tib bering yana. Ey, Yana o'tib beray. Laykni bosishyapti-yu, layk bosishganiga отдельно 300 ming o'tdimi laykingizga? 300 ming. Kommentariyaga bunda obunachi qach. Ularga ham o'tish kerakmiz. Ularga ham o'tish kerakda. Bekorga bosishmayapti lekin. Uni ama oxiri bo'ldi, o'sha 3 million 900 ming so'mdan ketaveradi hammasi bir joyda. 3 million 900 ming Ha, so'm. 3 million 900 ming, 100 mingdan yana o'tdim, olishsin mana. Akalar, 3 million 900 ming so'mdan nima deyapti? Bu qaranglar, qo'zlar. Qo'zlarni ham bir yaxshilab hammasini borim, de, o'nta Zafar aka. Evet, Uni qo'zlar garbanuslarni xohlasa- ham ko'rsating, videoni ko'p ham qo'zilarni, ko'p ko'rsating. O'zi bir marta ko'rganda qo'yib tushunadiganlar Buni bittada dollar tushunib rangi oladi. deyapman-u. Quloq Dollar qaranglar, rangidan dollar rangi. Quloqni ham ko'ryapsizmi o'zi tashlab turishini? Aha. Разрез i ham hamma yo'g'i чётко. Mana, akalar. Mana bu qo'zilar qarang. A, jonivorlar. Qo'zilar qarang, mana. Soldat qilib terib qo'ysa ham bo'laveradi. Sardorbek, 3 million 900 mingdanmi? 3 million 900 ming so'mdan. Qimmatmi? Chiroyli narx, yana o'tib berasizmi? Yana o'tib beraymi? O'tavering endi. Bir bo'lsa bo'lsin-da, 15 ming, 20 ming просмотр bo'lyapti. Bo'ldi, bir shuning uchun eshitib turing. Bo'ldi, shu просмотр uchun yana 100 ming o'tib. Просмотр ga ham o'tyapsiz endi. Просмотр ga ham o'taman endi. Mana endi Like, просмотр. Comment, misol mana doim aytaman, obuna bo'lsinlar, layk bossin, kommentariy yozsin deyman-u. Endi просмотр ga ham o'taman. Endi просмотр ga ham Endi ketdik. unisini ham chiqardim, ha. Endi unisi ham o'tdi. Yana bitta chiqaraman. Keyingi videolarda yana chiqaraman. O'taveraman. Gap yo'q. Akalar, shoshilib telefon qilaveringlar, 3 million 800 ming so'mdan tushirdik. Xudo xolasa, mana lekin laykni sizlar uchun bo'lyapti. Laykni tirs bosib qo'yinglar. Layk bossalar bizdan pul olmaydi, endi sizlarga pul ham berib qo'ymaydi. Просто videomiz keng tarqalishiga o'z hissalaring qo'shilib qoladi. Agarda haqiqatdan yuragida g'araz yo'q odamlar layk bosyapti. Haligi Zafar aka, havas qilganlar layk bosyapti. To'g'ri. Havas qilganlar haqiqatdan laykni bosishyapti-da. Bundaqa qo'zini. Ana layk bosishganlarni qo'rasida 500 ta, 1000 tadan bag'ida olmasin. Men rozi emasman deyman-u. Amin. Ha, rozi emasman agar 500 ta, 1000 ta Mana bo'lsin akalar. kamida. Shoshilib telefon qilaveringlar, bo'lmasam keyingi partiyamizga o'tamiz. 3 million 800 ming so'mdan bir joyga ketdi qo'ylari. Obunachilarga ikkinchi partiyamizga to'qli so'raganlarga ekan, Sardorbek. To'qli so'raganlarga Shirinlar jullardan. Mana anchadan marvarid novvot rangidan, Zafar aka. Gap yo'q. Ikki dona noyobidan. Mana. Ayda yo'g'idan. Lekin obunachilarimizga atay ilindik. Buni Instagramga bolalar qo'yyapti, Zafar aka, bu narsani dollar qilib qo'yib olyapti. Bizda lekin u narx emas. Gap yo'q. Bittadan Arzonmi? Ey, вообще arzon. Men u narxini Boshida katta ketib qo'ydik omad. Men oxirida ham katta ketaman. Oxirida. Ha, nimagaki narxiga ishonaman arzonligi uchun. Gap Shuning uchun ishonaman. Qo'yni bor, bir boshdan misol yoshini, boshqasini shunda tanishtiraylik, keyin narxini aytaman men sizga. Mana bittadan boshlaylik. O'zi ikki dona. Zafar aka, bir gapda. Yaxshi qo'chqori bor, obunachilar bor. Qo'chqori zo'ri bor. Menga avgust, sentyabrga qo'shib men seleksiya qilmoqchiman uyimda degan obunachilarimizga bu. O'shalarga tavsiya qilaman. Ketdi mana. Ha. Mana bir boshdan mana qo'ydi, qarang, Zafar aka, mana oyoqlarni qarang kelishini. Oldi стойка larni qarang. Endi bir boshdan ko'rsatyapmiz-da. Mana bu стойка lar tekisligini qarang, kallani qarang, burgut tumshuq. Quloq joylashuvi mana. Mana jonivorni qarang, mana. Endi bunisida kelsa, bu ham undan qolishmaydi. Shu oq yuz, oq quloq, och ko'z deydi-yu. Mana. Xuddi shunday. Mana to'shlarni qarang jonivorni. Oldi oyoqlar turishini, стойка larni. Hamma tomoni o'ta kelishgan. Yosh oylikka keladigan bo'lsak, buni 9 oylikda. 9 oylik. 9 oy. Tishini ham bir ko'rsatib qo'ying. Qo'chqorga tayyor. Qo'chqorga tashdi. tayyor. Mana tishi, oppoq qo'zi. tishda, qo'zi tishda. Unisini ham bir ko'rsatib qo'ying. Qo'z mana shu gavdasiga qo'z. Mana shu gavdasiga qo'zi. Bo'ylarini nechaga beramiz? Bo'yimi? Aha. Bo'yini o'lchamadik. To'g'risi. Примерно. Ha, buni o'lchamadik. 80 minus 80 atrofida. Qo'z, 80 atrofiga qo'z olish masala akalar. Bu Bo'yini so'raganlarga. 9 oylik qo'zichoqda bu. Bu hali o'sadigan narsa. Ha, bular endi o'sishga Ha, bu endi o'sishga degan narsalar bular. Bo'l Sardorbek, narxi, narxini. Narximi? Narxi ham arzon. Nechi pul? U osmondan narx qo'yib olmaysizmi? Ikkita haligi zo'rini olib keldim. 9 deyapsizmi? 9, 8 atroflarida unaqa narsalar narxlar yo'qmi? 7,5 dan. 7,5 dan? Ha. 7,5 dan nima deyapti? 7,5 million so'mdan o'ta chiroyli narx. Biz kanalda qancha qo'yamiz biz kanalda? Qancha qo'yaylik? 7 ni pastda qo'yamizmi? Yo'q. Bir gap aytaymi? Aha. Videomiz ko'p cho'zmaylik, qo'yimiz ko'p. Ikkovini bir joyga olishadi Zafar aka. 14,5 million so'm qilib beramiz. 14,5. Ketaveradi Zafar aka. Nechi pulga 14,5 dedingizmi? 14 dedim. 14. Eshitmay qoldingiz a? Buni 14. eshitgizmay aytdim-da. Mana akalar, 14 million so'mga ketaveradi. 7 million so'mdan Zafar aka. O'tib beradigan joyi bormi? Yana o'taymi? O'tib bering. Qo'lni berib turingda. Aha. Like bosishadi 200 ming o'taman Zafar aka. Hop. Kommentariya yozishadi 100 ming o'taman. Aha. Ha? Просмотр ga yana 100 ming o'taman. Aha. Zubayr 100 ga obuna bo'ldim deyishadi, yana 100 ming o'tib beraman. 500 ming Ikkovga bo'ldimi? degan yo'qmi? Ha. Har bittasiga 500 mingdan. Har bittasiga 500 Har ming. bittasiga 500 mingdan o'tib beraman. Ha, shunda 1 million o'tib beryapsiz. 1 million so'm o'tib beraman. 14 Yo'q. millionga beraman devdimmi? Aha. Olishsin. Menga puli yengil kelib qoldi. Shuning uchun videoni boshida gapirdim. 13 million so'mga chiroyli qilib доставка qilib yetkazib Qayerga beraman. Доставка qilib berasiz? Toshkentga to'g'ri qilib beraman. Бесплатно. Бесплатно. Otangizga rahmat. Akalar, 13 million 6,5 million so'mdan 6,5 ikki million so'mdan. to'qli, hop, Toshkentga бесплатно, u yoqlariga kelishilgan holda Sardorbek. Ha, реальный olaman deb telefon qilishsin, qo'ydi beraman. Bu Akalar, PR, boshqa narsa olaman deb emas. Haqiqatdan ish qilyapsiz, telefon qilsin, xudo xohlasa ishlaringni bitkazamiz Bu mana. qo'yni tushungan odam telefon qiladi o'zi aslida. Gap yo'q. Lekin tushunmagan odam ham telefon qilib olishsin bu qo'yni. O'zim atay tavsiya Yo'q, buni qilyapman o'zi buni. bir ko'rganda o'zi u yurakdan uradigan qo'ylar ko'ryapsizmi? Buni bor Zafar aka, ishdan kelib, oxirgi makkani chachib qo'yishsa, kitir kitir qilganda o'zi rangini ko'rib bir yurak bitta dam oladi-da aka. Ha. Bu kitir kitir qilib urganda yana bitta dam oladi. Mana, bo'lmasam keyingi partiyamizga o'taveramiz a? Boshlar. Ketdik. Xo'p, keyingi partiyamizga Sardorbek nima bular, to'qlimi bular? To'g'liga o'tay degan yarichka qo'zilar, urg'och qo'zilar Zafar aka. Mana. To'g'liga o'tayotganlaridan. Разрез ini qaranglar, mana yosh, Chakkasi. yosh qo'zini. Kapalak dumba ikkalasi ham. Mana. Mo, Qo'ydi. yuzlarini qarang, yuzlarini mana. Mana bu bor Zafar aka, mana bu Aha. oqaradi, mana ko'z diyonimi, quloqlar uchi bor. Aha, Katta quloq. bo'lgan sari oqaradi. Mana Quloq bu ham shirokiligini boshlagan. qaranglar. Bu ham Mana. boshlagan, mana uzunligini qarang, quloq. Tashlab turishni qarang, jonivorda. Bularni ming ping qilib olmaysizlar Sardorbek. Boshidan so'rab qo'yay. Zafar aka, videoni o'chirib ko'rasiz agar qimmat qo'ysam. Gap yo'q. Qimmat qo'ydim uka desangiz, o'chirib ko'rasiz videoni. Yeb ichishi, sog'lig'ida qo'ylar, hammasida muammosi yo'q, xudo xohlasa. Bitta bu emas, hammasida muammo yo'q. Hech qaysida birortasida muammosi yo'q bularda. Gap yo'q. Nechi pul berasiz buni? Hali videoni ko'p cho'zmang. Buni ikkalasini Zafar aka? Aha. Ikkalasini bir joyga olishsa, buni videoni ko'p cho'zmaymiz Zafar aka. Qo'yimiz ko'p. To'g'ri, Danga, qo'y buni serob. oxiri taqalgan narxini aytib qo'ya qolaman. Aha. Buni ikkovini bir joyga olishadi, ammo laykni bosdim deb telefon qilishsa, laykni bosishmasa, qo'y sotmayman. Menda xarakterim shu, nimagaki men laykni yaxshi ko'raman. Men misol meni qo'llab-quvvatlayapti deb men o'zim hijoatim oshib arzon olib kelishni payiga tushaman-da. Ha. Shuning uchun laykni bosib keyin telefon qilishsin. Akalar, laykni gumbillatamiz lekin. Yurakdan bosib, yurakdan emas, yurakdan bosib telefon qilsa, ikkovini 10 million, 11 million, unaqa 5 million va 5,5 million donasiga-da. Unaqa narxlar yo'q. Yo'q. Ikkovini bir joyga olishadi, 9 million so'mga Toshkentga davr chiroyli qilib доставка qilib beramiz. Nima deyapti akalar? Mana quloqni qaranglar. Hop. 9 million so'm. 9 million so'mga 9 million so'mga Toshkentga ikkalasi davr ketdi mana. Ikkalasini chiroyli qilib yetkazib beraman. Yosh oyligi qanaqa buni yosh oyligi? Yosh oyligi 6 oylik. 6 oy. Ha, 6 oylik плюс-минус. Garbonosni qarang, qo'zida. Mana. Turishlari ham o'ta серьезный jonivorda. Mana, xudo xohlasa, 9 million so'mga telefon qilasizlar, akalar, qo'yni jo'nataver deydigan holat. Chunki haligi nima deydi, qo'y haqiqatdan go'zal. Muammosi yo'q. Umuman muammosi yo'q ekan, akalar. Zafar aka, videoni uzma. Сразу orqasidan bir dona ekazagim ham bor. Mana. Bir dona ekazakchisi ham bor. So'z isboti bilan yeb turyapti. Yeb. Yeb. O, bolalarini qaranglar, akalar. Voy, qo'zlari ham o'tga kirgan. Yeb ichidan hech qanaqa muammosi yo'q. Xudo xohlasa, mana, ko'ryapsizlar. Zafar aka, Eshak ham yemaydigan otlar yeyapti. Ha, bular bori kitir kitir qilganda haqiqiy miyalar bori damaveradi-da. Ko'pakchaveradi ancha muncha miyalar bori. Onasi ham kichik qo'y emas. Onasi Ey, bir ham ozgina katta qo'y, oriqroq. Zafar aka. Mana. Endi ikkita bolani boqqandan keyin shunchalikda bundan ortiq bo'larmidi? Aha, gap yo'q. Mana, bolalari ham o'zi hashak kirib qolibdi. Yana bir gap Yem bor. hashakni gumbillatib beraveradigan joyi. Bu bir gapda ekazak ha. Qarang. Mono bitta bolasi monosi. Bu o'ziniki. Mana monosi. Narigisi boshqa qo'ydi bolasi, lekin shu qo'yni emib, shu qo'y bilan katta bo'lgan. Ha, ketaveradi, shuni birga yuraveradi. Birga yuraveradi. Misol, ikkovi ham o'tga kirgan, boshqa bo'lgan. Akalar, Birga mana yuraveradi. Mana. Mana gap isboti mana bu tomonidan mana. Ha, o'zi Ha, yemayapti. u tomonidan boshladi. Ikkovi ham birga yuraveradi mana. Ha, bittasi, значит, bittasini o'gay, qo'shilgan. O'gay ekan. Ha, o'gay qo'shilgan, mehribon deydi-yu. Ha, mana haligi реально gap yo'q, mana shu реально kimdirlar haligi ekazak deb yuboradida, mana реально aytib, mana aytib qo'ygan Biz ma'qul, akalar. yolg'on gapirmaymiz. Biz haqiqatni aytamiz har safar, xudo xohlasa. Buni ekazak desangiz ham unga hamma Bir xil ishonadi. Zafar aka, ikkovi ham. Haqiqatdan mana. Hamma ishonaveradi. Bir xilda ikkalasi ham. Misol. Shunaqa. Mana. Lekin bu haqiqatni gapirish kerak bu narsada. To'g'ri. O'shanisida halol halol bo'ladi. Ha. Eng qizig'i, buni ham narxi arzon. Narxi qancha qilib beramiz? Buni bolalarning bo'lg'ini ham aytmadi-yu. Bolalar nima buni? Buni ikkalasi ham qo'chqorcha. Ikkalasi ham qo'chqor. Ikkovi ham qo'chqor. Ikkovi ham qo'chqor. Akalar, nima deyapti? Ikkovi ham qo'chqor, mana. Xudo xohlasa, buni 15, 13, 14 unaqa narxlar bo'lmaydimi? Yeyishlariga ish qo'shib qoldim qo'ylarni bor. Bitta ona bola qo'ydi puli bo'ladi, bittasi bonus bo'ladi. Misol, mana buni ona bola qo'ydi puli bo'ladi, bitta yonda qo'shsa bonus bo'ladi. Nechi pul bu, maqtanyapsiz? Ona bola qo'y qancha bo'lyapti bozorda? 12 million ming dollar bo'lyaptimi? Aha. 11 million bo'lyaptimi? Shunaqa 10 tepasida bo'lyapti. Bo'l, bitta ona bola deb gaplashaveraylik. Bo'ldi. 10 million 500 ming so'mga ketaveradi. 10 million 500 10 ming million so'm. 500 ming so'mga bitta ona bola ketaveradi. Yonida bitta qo'zi bonus bo'lib boradi shunda. Mana, akalar. O'zi asli Nima deyapti? ekazak. 10 million, 10 million 500 ming so'mga bittasi haqiqatdan bonus, lekin dangali mana bunaqasi ayda-bayda yo'q. Videoni boshida misol aytdimmi, Zafar aka, bugun sessiyasi bo'ladi, dedimi? Ha. Mana olishsin shuni. Mana, akalar. Qancha o'tib beramiz? Buni o'tib beramizmi, Sardor? Hijolat o'zi so'rashga o'tib ber degan. To'g'risi? Zafar aka, ekazakchi qo'y bozorda ham 15 million. To'g'ri. Bozorda ham 15 million. Olishsin 10 million 500 ming so'm. Yana o'taymi shuni? O'tish kerakmi? O'tib bering, nimadir. 200 ming o'tib beraman. Like Gap. bosishadi. Mana. To'xtab turing. Ha. Ya, kommentariya bor hali. Kommentariyaga ham o'tasi Yana bor. 100 o'ta beraman. Iyi. Ha. Keyinchi. Просмотр ga yana 100 ming o'tib beraman. Yana. Obuna bo'lishadi, yana 100 ming o'tib beraman. 10 million so'm. Olishsin 10 million so'mga qo'ydi. Real? Ya'ni bittasi bonus deyapman, bitta ona bola qo'y, o'zi asli 11 million. Ha, Bitta gap. ona bola. Akalar, o'zi bo'g'oz. Haligi nima deydi, 50 50 qo'ylar ham 7 million, 8 million sotilayotgan joyidan ikkita bolasi bilan 10 million so'mga shoshilib telefon qilaverasizlar, lekin laykni bosish umuman esdan chiqmasin. Kasal deb o'ylab qolishmasin, misol egasi O'shaning uchun- 10 millionga qo'ydi deb. Men o'zim ham o'ylanib qoldim, o'shaning uchun hozir yeyishiga ish qo'zg'alib Yeyishiga to'g'ri atay ko'rsatyapman. Buni yanada ushatib turib video qilsam ham bo'laveradi, lekin gap isboti bilan bo'lsin deb Gap yo'q. video qilg'izdiryapman. Mana Mana, ikkalasi. akalar. Gap yo'q. Bo'lmasam keyingi partiyamizga o'taveramiz, Sardarbek. Yirigidan so'ragan, toza haligi великан sog'liqlardan so'ragan akalarimiz uchun Sardorbek 10 dona berdi. 10 dona bir 10 pachka bosh. Bitta obunachimiz. 30 ta qo'yni ichidan tanlab tanlab olib chiqdik mana. Uzunligi, размер i o'ta zo'r qo'chqorni go'zali bo'lsa, o'sha quloqlari 21, 22 qo'chqorim bor deb turgan akalarimiz uchun. Topib qo'yib beramiz. Qo'ylar ketdi, qaranglar. Mana akalar, o'ta chars, haligi dalada yurganligi bilinib turibdi. Ammo Qonda yili yurgan tashlab, qo'ylarda bular Zafar aka. Yili tashlab qolibdi Sardor. Zafar aka, buni eng qizig'i yerida Qaranglar, jonivorlar. Buni ichida kelgan bitta qo'chqori bor edi. Вообще katta великан bitta o'zimizni klient hoji akamizga berdik. Zot qilib olishadi, berdik. Qo'ylar aksariyat 90, 70, 70% deylik, 90 emas, 70% qo'ylar bo'g'oz qo'ylar. Chunki yelini ko'chib qolgan. Ha, qorin tashlab turgan qo'ylar, muammosi yo'q, xudo xohlasa yeb ichishdan, lekin uzunliq, размер lari dahshat qo'ydi. Xudo xohlasa haligi qo'chqor, masalan, bo'g'oz 70% bo'g'oz bo'lsa ham, lekin qo'chqoringiz bormi, qo'shib ko'ring. Yaxshi qo'chqor qo'shinglar, lekin asosan qo'chqorga bog'liq. Ko'pi bo'g'oz emas qo'ylardi. Bular yosh oyligi qanaqa? Bu yosh oyligim asosan 4 tish qo'ylar. 4 tish. Ha, qo'chqori bo'lsa Mana. qo'shib qo'ysa yaxshi bo'ladi, lekin ko'pi bo'g'oz. Bu qo'ylar ko'ryapsizlar. Xudo xohlasa haqiqiy kelgan uzunliq, размер iga e'tibor beringlar. Nechaga beramiz bo'ylarni? Bo'ylar 80 плюс ga. 80 Ha, плюс. 85 lar ham bor, lekin 80 плюс ga olish olsin. Mana. Hammasini Yeb ichidan umuman muammosi yo'q, xudo xohlasa. Toza. Zot olaman deganlarga bittadan to'ldiringlar, 15 milliondan Safar aka. bermaydigan qo'ylar. Necha puldan qo'yamiz bu, Sardor? Arzon puli. Puli bittadan tug'sa, qo'zisi qarangda. Tushishiga 4 million bo'lyapti qo'zi. To'g'ri, Ha, to'g'ri. bilib turibsiz-da, bundan foyda ko'p bo'lyapti. Shuning uchun shunaqa qo'yda olib tavsiya qilaman. Qo'chqorni ammo 22, 23 quloqli bor. Aynan qo'chqor bo'lsa qo'shib qo'ysa zo'r bo'ladi. Lekin o'zini qo'chqori ham 1 metr ustida edi. Haqiqatdan qo'chqor bunaqalar yaxshi qo'chqor yuradi. Chunki sotyapti turgan barralarimiz mana qo'ylardan tushyapti. Hali quloq uzunlar qo'yyapmiz-ku. Sardarbek. Mana ham Mashina olyapmiz-da, Zafar aka. Ular ham mashina. O'tgan safar ham misol videoda ko'rsatdim, to'g'rimi? Inalar, inasi mashinaga qo'yilyapti. O'shada. U katta qimmat, misol 10 ming, 100 mingga dollarga qo'yib olib pulni ko'paytirib bo'lmaydi. Uning uchun bir damas pul kerak bo'ladi. To'g'ri, Misol, Damasni mana, ha, bayash 7 million, oshib borishi. 8 millionlik qo'yni olib baqishsin, shulardan ham tushmay qolmaydi, Zafar aka, tushadi shu. 10 ta oling, hech yo'q ichidan 6 tasidan toza narsa tushadi. Ana shunaqa qilib 2 yilda hamma qo'ylaring Elitaga 100% elitaga o'tib oladi. Telefon qilishsa ma'lumotlarni beramiz, o'zimiz seleksiya, misol biz yashirib bekitmaymiz-u. Ma'lumotlarni chiroyli qilib yetkazamiz. Gap yo'q. Xo'p, necha puldan beramiz, Sardarbek, bularni? Buni Zafar aka Hali bu ko'chani ichiga olib kirib oldik, chunki hozirgi olayotgan turgan videomiz joyida bu qo'ylar vahshiy turmas ekan, o'ta chars ekan, dangali. Mana Zafar aka narxini gumbillading, Sardarbek. Narximi? Aha. Hammasini bir joyga olishadi, 7,5 million so'mdan ketaveradi. 7,5 million so'mdan. 7 million 500 ming so'mdan hammasi bir joyda ketaveradi. Akalar, nima deyapti? 7 million 500 ming so'mdan. Qanchada o'tib beramiz, ey, Sardarbek? O'tib ham beraymi? O'tib bering. Ha? O'tib bering. Qanchadan Mazza qilib bitta olibsan. aytam o'taman. Bitta aytam mashina. 7 milliondan qo'yib bering. 7 million so'mdan bir joyga bo'pti. O'sha bitta obunachimiz Xursand olsin. bo'lishadimi? Xursand bo'lishadi. Ha, videoni yakunlaymiz o'sha yerda. Aha. Qo'yimiz ko'p, lekin ko'payib ketyapti. Kelsalaring ko'rib, tanlab Variant tanlab olib ko'p. ketaverasizlar. Bo'ldi. 7 million so'mdan. 7 million so'm. Ha. 7 million so'mdan mana. Desam Agar ishondingizmi? qanchadan? Aytsam ishondingizmi? Ishonaman-da, ha. Ha? Bo'ldi, tasha. 7 million yo'q narx menda. 100 mingdan yana o'tib beraman. 100 mingdanmi? 100 ming so'mdan yana o'tib beraman. Sardarbek, 100 mingdan dedingiz, og'zingizda ilindingiz, 100 minglik olamasiz-ku. Telefon qilishadi, ha deng, hammasini bir joyga oldim deyishadi. Nimadir laxtarini o'tib berasiz. Xursandmisiz shunga? Ey, bor baraka. Qilishsin bir nima Akalar, beraman. mana. Olishsin mana. 6 million 900 ming so'mdan bo'ldi. Hammasini hisoblasizlar, laxtaqidan yana o'tib доставка sini o'ylashmasin ha. Ey, dastlabki umuman o'ylashmasin. Yetkazib beraman chiroyli qilib. Gap yo'q. Mana akalar, Toshkentga o'taver, o'sha aytilgan gap бесплатно u yog'iga Eshiklarini kelishgan holda. tagiga davr boradi mashina. Mashina sig'sa bo'ldi. Gap yo'q. Mana. Bo'lmasam videomizda xato kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammamiz chorvamizga Alloh baraka bersin. Keyingi videolarimiz xudo xolasa ertaga Indinga yetib kelamiz, Sardarbek. Indinga yetib keladi. Ertaga Arashan, urg'och, soliqlar Indinga 2 kundan keyin xudo xolasa o'tadi. Shoshilib telefon qilaverasizlar, muammosi yo'q.